Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar: bir bandani iymoni bor banda, gunohlari ko'p, tavba qilib ulamagan, jahannamga hukm qildi. Hadisning mazmuni. Malaikalar jahannamga so'dirib olib kirib ketayotsa, haligi banda jahannamda eshigiga yetganda to'xtab orqaga bir qarab qo'yar ekan. Xuddi birovni kutgandek, birovni to'xtatib qoladi degandek. Alloh taolo to'xtatinglar. Nima uchun orqaga qarading ey banda deydi. Desa, Parvardigor, men seni bunaqa muomala qiladi deb gumon qilmaganman. Menga bunaqa muomala qiladi deb o'ylagan emasman. Nima deb gumon qilgansan men haqimda? Meni gunohimni kechiradi, hammasini jannatga kirgizib yuboradi deb ishonganman. To'xtatinglar, kiringizlar buni jannatimga deydi. Buni eshitganingizdan keyin, Robbim meni